Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga qandli diabet bilan og'rigan bemorlarga foydali bo'lgan damlamani aytib o'tamiz. Shuningdek, bu damlama moddalar almashinuvi buzilishiga ham davo bo'ladi. Buning uchun 3 osh qoshiq quritib maydalangan namatak mevalari, 1 osh qoshiq quritilgan qorag'at mevalari, 5 piyola qaynoq suv solib, yarim soat davomida tindiriladi va ustiga 4 osh qoshiq chakanda mevalardan tayyorlangan sharbat va 1 choy qoshiq asal qo'shib aralashtiriladi. Kuniga 3 mahal iste'mol qilinadi. Hozircha shular kanalimizni kuzating va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.